Assalomu alaykum aziz ustozlar. Mana yangi o'quv yili ham boshlanib qoldi va ko'pchilik ustozlarimizda o'quvchilardagi o'qish savodxonligi bilan bog'liq muammolar uchrayotgan bo'lishi tabiiy. Agarda sizda haqiqatdan da mana shunday muammolar uchrayotgan bo'lsa, o'quvchilaringizda kitob mutolaasida, uni tushunishda va eslab qolishda qandaydir muammolarga duch kelayotgan bo'lsa va sizga metodlar yangi bilimler kerak bo'lsa 15 sentyabr kuni soat 20:30'da YouTube ijtimoiy tarmog'ida bo'lib o'tadigan bepul webinarga taklif qilamiz. Ushbu webinarda siz aynan yuqoridagi kabi muammolarni, yechimlarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting, webinarni asl o'tkazib yubormang.